G'alla shartnomasi bo'yicha Turkiyaning Samsung kemasi so'nggi marta Odessa portidan chiqdi. 15-iyul kuni Turkiya va Rossiya prezidentlari Qora dengiz don yo'lagi kelajagini muhokama qilishdi. Anqara ko'magida g'alla tashabbusi 17-iyulda rasman tugatildi. Avvaliga Erdo'g'on Putin qayta shartnomaga rozi ekanligini ma'lum qilgandi. Rossiya tomonining so'nggi bayonotlarida esa hukumat bu gal shartnomani uzaytirish shartlari to'liq bajarilmagani uchun inkor qilish mumkinligini ta'kidlayotgandi. TASS xabarida esa Rossiya o'z pozitsiyasini o'zgartirishga undash uchun argumentlar va murosaga kelish zarurligi aytilgan. Shundan keyin Washington Rossiyaning Qora dengizdagi g'alla tashabbusi bo'yicha har qanday qarorga tayyor ekanligini va bu masalada Ukraina bilan yaqindan ishlayotgani haqida ma'lum qildi. Ammo shunga qaramay, AQSh davlat kotibi Antony Blinken AQSh don bitimi uzaytirilishidan manfaatdor ekanligi, buning amalga oshmasligi rivojlanayotgan mamlakatlar uchun xavf tug'dirish haqida ochiqladi. Avvalroq Birlashgan Millatlar Tashkiloti markazi xabarlarida o'tgan vaqt mobaynida nisbatan qashshoq mamlakatlar don shartnomasida jo'natilgan makkajo'xorining atiga 10% va bug'doyning 40% qabul qilgan. Bu esa Rossiya ham kelishuvni to'liq bajarmaganiga dalil bo'la oladi. Shunday sharoitda Birlashgan Millatlar Tashkiloti va Turkiya sa'y harakatlar don kelishuvini davom ettirishga sabab bo'lishiga ishonishgandi. Ayniqsa kelishuvni yangi muddatga uzaytirish ustida ishlayotgan turk hukumati avgust oyida Putinni Turkiyaga kelishida bu masala foydasiga hal bo'lishini kutishayotgandi. Ammo rozilik taxminlari fonida avvaliga Dmitriy Peskov hukumat tomonidan shartnomani uzaytirish bo'yicha hech qanday bayonot berilmaganini aytdi. Keyin esa Rossiya Tashqi ishlar vazirligi don kelishuvi rasman to'xtatilganini e'lon qildi. Rossiya Federatsiyasi Qora dengizda navigatsiya xavfsizligi kafolatlarini bekor qilish to'g'risidagi xatni BMTning xalqaro dengiz tashkilotiga yubordi. Bu to'xtatilish Qora dengiz shimoli-g'arbidagi vaqtinchalik xavfli hudud rejimining tiklanishi va Istanbuldagi qo'shma muvofiqlashtirish markazining tarqatilishini anglatadi. Yuqorida aytilganidek, shartnomaning to'xtatilishi rivojlanayotgan davlatlarga ta'sir qiladi. Bundan avval AQSh prezidentining milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchisi, agar Rossiya don bitimini uzaytirishdan bosh tortsa, butun dunyodan, jumladan Janubiy Afrika, Lotin Amerikasi va Osiyo mamlakatlarini arzon narxlarda zarur oziq-ovqat bilan ta'minlashdan yuz o'girganini aytadi deya vaziyatni sharhlagan. Ayni vaziyatda Ukraina Qora dengiz yo'lagi orqali savdoni yana davom ettirishga umid qilyapti va bu borada Birlashgan Millatlar Tashkiloti hamda Turkiyaning javobini kutyapti. Ammo endi Xitoy ham Qora dengiz orqali donni tashish bo'yicha kelishuvni kengroq tarzda amalga oshirilishiga umid qila boshladi. Voqealar rivojini kuzatamiz.